Avstriya Alplarining sharqiy qismi mahobatli ulkan tog' tizmalaridan iborat. Cho'qqilar yuqorisidan toshloq adirlar va daralarning g'aroyib manzarasi namoyon bo'ladi. Qadimiy o'rmonlar o'z bag'rida mo'jizaviy hamda turfa olam sanoatini mujassam etadi. Qoyatoshdan iborat tog'lar pog'onali sharsharalarni hosil qiladi. Ming yillardan buyon yovvoyi olamning turfa vakillari bu yerda mukammal makon topishga muvaffaq bo'lib kelmoqda. Asrlar osha insoniyat ushbu olamga kirib kelishga bir necha bor urinib ko'rdi. Tabiat esa bu hududlarni faqatgina yovvoyi olamga ravo ko'rdi. Avstriyaning mahobatli Echer cho'qqisi g'aroyib yovvoyi olamni o'z bag'riga olgan. Mahobatli cho'qqi tog' bag'ridagi qo'shnilar. Alp tog' tizmasining sharqiy hududi oppoq libosga burkangan. Bahor allaqachon kirib kelgan. Ammo qish o'z o'rnini bo'shatgisi kelmayapti chog'i. Qorlar erishidan darak yo'q. Qorli yuzalarda g'aroyib izlar ko'zga tashlanadi. Hozir aprel oyining o'rtasi. Alp tog'ining savlatli qushi uchun juftlashish mavsumi. Dabdabali libosga burkangan hamda o'zini ko'z-ko'z qilishga ustamon nar qushlar muzli sukunat chulg'agan o'rmonga o'zgarish kirita boshlaydi. Har yili nar qarqurlar o'z chiroyini ko'z-ko'z qilish va raqobatlashish uchun bir yerga to'planadi. Tez orada ular soni ko'payib qoladi. Bunday tomosha va musobaqani hech qaysi nar boy berishni istamaydi. Ayozli tunlar va sovuq kunlar modalarni qo'zg'alishga to'sqinlik qilayotgan bo'lsa, ajab emas. Nar qarqurlar modalar yo'liga ko'z tikib qoldi, ammo ulardan darak yo'q. Nar qushlar bir ko'zi bilan raqibiga qarasa, bir ko'zi bilan urg'ochi yo'lini poylaydi. Hozircha nar qushlar faqat shu bilan mashg'ul bo'ladi. Vaqt o'tgani sayin atrofda nar qarqurlar soni ko'payib bormoqda. Ularning kuch va chiroydagi bellashuvi xuddi muzokara singari kechadi. Avvaliga ular o'z chiroyini va kattaligini namoyish etadi. Keyinroq esa kuch va bardoshlilik sinaladi. Bellashuv oxirida esa bardoshli, kuchli va chiroyli qush g'olib chiqadi. Qarqurlar bellashuvda bir-birini xaloq qilmaydi. Maqsad moda qushning diqqatini jalb qilish va yangi avlod qoldirishdan iborat. Yevropaning yuragida joylashgan ushbu hudud yakka holda ajralib turadi. Eng yaqin shaharlar hisoblangan Vena va Myunxen bu yerdan 400 km uzoqlikda joylashgan. Echer cho'qqisi to'lqinsimon tog' tizmalari orasida joylashgan. Echer cho'qqisi alohida mo'jizaviy orolga o'xshaydi. Ushbu sirli olamga hech qanday avtomagistral olib bormaydi. Echer ming yillardan buyon o'z jonivorlari bilan tanholikda mavjud bo'lib kelmoqda. Tun bu yerlarni butkul zulmat bag'riga burkaydi. Oy chiqmagan tunlarda samoda somon yo'li
Andromeda galaktikasi kabi yulduz turkumlarini bemalol kuzatishingiz mumkin. Tungi cho'qqi sizga falakning afsonaviy manzarasini ochadi. Chiroqlardan charchagan shaharlik sayyohlar yulduzlarga to'la mo'jizaviy osmondan faqatgina hayratga tushadilar. Tunni o'tkazib, quyosh chiqishini kuzatsangiz, undan-da hayratomuz manzaralarga guvoh bo'lasiz. Bu yerda yovvoyi olamni qarshi olasiz. Kunduzning yosh urg'ochisi baland tog'lar osha, qalin o'rmonlar kezib o'ziga yangi makon izlash bilan ovora. O'rmon va vodiylarning suvli, botqoq va qayr hududlari qunduzlar uchun mukammal makon bo'lib xizmat qiladi. Nafaqat qunduzlar, balki baqalar ham suvli yerlarni izlab ketmoqda. Bunday mavsumda yo'l ko'plab jonivorlarning umriga zomin bo'lishi mumkin. Bu yerda esa amfibiyalar omon qolishi mumkin. Echir tog'i atrofidagi o'rmondan oqib o'tuvchi chilg'alar va daryolarga minglab jonivorlar kelib o'rnashadi. Butun bir qit'ada bunday noyob hududni kam uchratasiz. Daryo va ularning atrofida qayir yerlar aprel quyoshida asta-sekin isiy boshlaydi. Yovvoyi oqbosh, Alp Soldonellasi va Dafniyalar quyosh yerini isitmasdan avval bosh ko'taradi. Echir tog'idan oqib keluvchi daryo irmoqlardan birida qunduz o'ziga mos makon topdi. Bu yerda baliqlar ham yetarli, suv ham serob. Kamiga minglab qurbaqalar va baqalar ham bor. Baqalar hayotini saqlab qolish uchun tug'ma ko'nikmasiga bo'ysinib suvga sakraydi. Ammo ular bilmaydiki, bu havza suv qunduzining ham makoni. Yigirma yil avval qunduzlar yo'qolib borayotgan jonivorlar qatoridan joy olgan edi. Hozirda esa qunduzlar populyatsiyasi qayta tiklandi. Qunduzlarni ovlash qonunan taqiqlandi. Echir tog'ining quyi qismida 100 ming yillar mobaynida suv o'ziga xos g'aroyib dunyoni tashkil etgan. Bu g'aroyibot Alp tog'lari kanyonlaridir.
Suv qor bilan qoplangan cho'qqilar va daralardan oqib keladi. U qoyalarni kesib o'ziga yo'l ochgan. Qorlar eriyotgan paytda kichik jilg'alar shiddatli soylar va daryolarga ulanib, vodiyni suv bilan boyitadi. Son sanoqsiz katta kichik sharsharalar daryolarni suvga to'yintiradi. Asırlar aşa, min yilliklar qaridan oqib kelgan daryolar toshlar va qoyalar orasiga teraroq kirib boradi. O'zanlarni kengaytiradi. Obi hayot yangi makonlarni yaratib, turfa xil jonivorlarni chor atrofga chorlaydi. Bu qushcha suv bilan hamkorlik o'rnatganga o'xshaydi. U ham bo'lsa suv chumchuq. Hasharotlar lichinkasini ovlaydigan suv chumchuq havoda parvoz qilgandek suv ostida ham bemalol suzadi. U hatto daryoning shiddatli to'lqinlarida ham o'z harakatini boshqara oladi. Qirg'oqdagi qoyalarda joylashgan inlardagi polaponlarga yangi va sarxil oziqa yetkaziladi. Suv chumchuq bu yerlarga a'lo darajada o'rnashib olgan. Vaqtni boy bermay, qushcha daryo tubidan oziqa izlash bilan ovora. Daryoning quyi qismidan yuqori qismiga tinimsiz uchib yurish barobarida suv chumchuq o'z hududini belgilab oladi. Ularning ini daryodan atigi bir necha metr balandlikda, yirtqichlar yetib borolmaydigan joyda bo'ladi. In yonida shiddatli sharshara bo'lsa yana ham yaxshi. Qadimi daryolar va ko'llar yo'q bo'lib ketgan bo'lsa ham, ularning o'rnini nam yerlar egallagan. Adirlardagi ko'plab botqoq yalangliklar va kichik vodiylar qadimi ko'llar o'rnida tashkil topgan. Botqoqliklar tabiiy minerallarga boy bo'lmaydi. Shu sababli u yerda o'suvchi hasharotxo'r o'simliklar oziqa moddalarini havodan oladi. Muzlik davridan Sibir taygalari orqali bizga yetib kelgan marushka va paxmoq boshni bu yerlarda ko'plab uchratish mumkin. Yaltiroq ninachilar esa bu muhitga o'zgacha go'zallik va jo'shqinlik bag'ishlaydi. Hududning hamma jonivorlari ham birdek ko'zga tashlanavermaydi. Ilonlar o'tlar orasida yashirinadi. Oddiy suv ilon bu safar o'lji izidan bormayapti. U o'ziga juft izlash uchun yo'lga chiqqan. Birgina urg'och ilon bir nechta erkak ilonlarni jalb qilishi mumkin. Quyuq o'rmonzorlar Echer tog'ining to'rt tarafdan o'rab turadi. Ming yillardan buyon o'rmonning ko'plab noyob jonivorlari bu yerlarni chinakamiga makon qilishga ulgurgan. Yevrosiya uch panjali qizil ishtonlarni faqatgina qalin o'rmondan topish mumkin. Ushbu qushning hayoti o'rmonning o'lgan daraxtlari va unda yashovchi hasharotlarga bevosita bog'liqdir. Qizil ishtonlar qadimiy o'rmonning keksa daraxti tanasida tuxumdan chiqqan polaponlarni 3 hafta tinimsiz parvarishlaydi. Polaponlarning birinchi parvozi ko'pincha o'rmonning ayovsiz va tahlikali hayoti bilan yuzma-yuz keladi. Silovsin
hech qanday xatardan qo'rqmaydi. Bunday katta yirtqichni mayda o'lji qiziqtirmaydi. U shamua kiyiklari va yovvoyi echkilarni ovlaydi. Bir necha yillar muqaddam Avstriyada ov tufayli silovsilar soni keskin kamayib ketgan edi. Hozirda esa ushbu jonivor Echer tog'i bag'rini makon qilgan holda o'z sonini tiklab olishga muvaffaq bo'ldi. Silovsillarning ov qilishda va o'ljani oson topishdagi bir g'aroyib xususiyati mavjuddir. Ular ovlagan o'ljasini bir qismini yeb qolganini yashirib qo'yadi. Kerak paytda esa yashirgan joyidan o'ljasini topib, qornini to'yg'azib oladi. Bir tasavvur qilinga, mana bu g'aroyib mavjudotga tabiatda o'z o'rniga ega bo'lish uchun ikkinchi imkon taqdim etildi. Silovsillar beayov ovchidir, ammo ekotizim bilan kechayotgan kurashda ojizdir. Silovsilning mavjudligini mana bu ulkan ko'rsatkichlarga ega son bilan taqqoslab bo'lmaydi. O'rmonning quyi qismi ko'plab chumoli turlariga boshpana bergan. Daraxt chumolilari yarim milliondan ortiq individdan iborat ulkan koloniyani tashkil etadi. Ular o'rmonlarda o'zining o'tkir tishlari bilan chirigan daraxtlarni kemirib, biomassa holatiga keltiradi. Qizil chumolilar o'ta zirak ovchi va o'rmonchidir. Kapalaklar, g'umbaklar, qurtlar, qo'ng'izlar hech narsa ularning o'tkir tishlaridan qutilib keta olmaydi. Chumolilarning fizik xususiyati bizni hayratga soladi. Ular o'z og'irligidan 60 marta katta og'irlikni olib ketishi mumkin. Yoz mavsumida har bir koloniyada minglab o'lja bo'lgan hasharotlar yig'iladi. Ammo bir-biri bilan o'lja bo'lishayotgan hasharotlar mana bunga o'xshash jonivorning o'ljasi bo'lishi mumkin. Baqa o'z panjalarida mustahkam turibdi. Bu esa uni ovga shay holatda ekanligidan dalolat beradi. Baqalar chumolilar bilan oziqlanadi, ammo bu eng beozor va yengil oziqadir. Katta qo'ng'izlar baqa qornini yaxshiroq to'ydirishi mumkin. Baqa shu tarzda yo'lida uchragan hasharotni paqqos tushirib ketaveradi. Echer tog'i atrofi nafaqat jonivorlarni boqadi, balki mamlakat iqtisodiyotiga ham kerakli foyda keltiradi. Alp tog'i necha avlodlar hayotini yaxshilashda xizmat qilib kelyapti. Atigi bir necha 10 yillar avval o'rmonga daraxt kesish uchun o'nlab kerak bo'lsa, yuzlab o'rmonchilar kelar edi. Hozirda bu ishni bitta odam va birgina mashina amalga oshiryapti. Bir haftaning o'zida minglab kub metr daraxt olib ketish uchun tayyor holga keltiriladi. Bu yerlarda birinchi bo'lib odamlarni jalb etgan narsa yog'och bo'lgan. Avstriyaning mashhur rassomlaridan biri 200 yil avval o'rmonlarda daraxt kesish va uni olib ketish jarayoni umumiy qilib aytganda yog'och sanoatini qanday bo'lganligini aniq tasvirlab bergan.
minglab insonlar o'rmon tufayli kun ko'rar va oila boqar edi. Hozir bu tarixga aylangan, ammo bir jarayon necha asrlardan beri o'z an'anasini saqlab qolgan. Bunga pista ko'mir tayyorlash misol bo'la oladi. Maxsus tajriba va malaka talab etuvchi uzoq va mashaqqatli qo'l mehnati. 19. asrning boshlariga qadar Avstriyada pista ko'mir temirni eritish jarayonida keng qo'llanilar edi. Chunki faqatgina pista ko'mir metalni eritish jarayonigacha yuqori haroratda yonish xususiyatiga ega edi. Bugungi kunda esa pista ko'mir ko'plab kabob ishqibozlari va mutaxassislarning talabgir mahsulotlaridan biriga aylangan. O'tinlar uyiladi, usti esa pista ko'mir kuli bilan qoplanadi. Bu ichkariga havo kirmaslik maqsadida amalga oshiriladi. Uyum ichi tez alanga olib ketmaydi. Asta-sekin yuqori haroratda yona boshlaydi. Uyum ichiga havo kirishi mumkin emas, aks holda pista ko'mir tez yonib ketadi. Sifati pasayadi va atrofga katta miqdorda karbonat angidrid ajraladi. Bu pista ko'mir tayyorlashning avloddan avlodga o'tib kelayotgan qadimiy usulidir. İki haftadan so'ng pista ko'mir tayyor bo'ladi. Inson qo'li bilan tayyorlangan mahsulot har qanday uskuna ishlab chiqargan mahsulotdan yaxshi va ekologik sofdir. Echer kanyonlarga yoz kirib keldi. Bir necha hafta yumshoq ob-havo tufayli bu yerda yashash oson kechadi. Ba'zilar uchun yoz qizg'in mehnat pallasidir. Suv chumchuq erta tongdan quyosh botguniga qadar ov qiladi. Tajribasiz yosh qushcha polapollar asta-sekin inni tark eta boshlayapti. Ularga endi tajriba kerak. Ular mustaqil ravishda oziqa topa olmaydi. Hali ham ota-onasini oziqa topish bilan band qilib qo'yibdi. Katta qushlar tinmay qurt ovlaydi. Suv chumchuqlar polaponlarni yana 3-4 hafta boqadi. Undan so'ng polaponlar mustaqil ravishda oziqa izlab topa boshlaydi. Yoz oylarida suv chumchuqlar o'z hududida sokin va bexavotir yashaydi deb o'ylayotgan bo'lsangiz, qattiq adashasiz. Hududning eng katta daryolari ekstremal sport turlari ishqibozlari uchun tajriba maydoniga aylanadi. Dam olish kunlari son sanoqsiz sayohatchilar va sportchilardan iborat qayiqlar va odamlar qayqirig'i hududga o'zgacha tus bag'ishlaydi. Bu yovvoyi tabiat og'ushida o'ziga xos sayohatdir. Altog'i daryolari har doim ham shunday sokin oqavermaydi. 20. asrning boshlariga qadar yog'och tashuvchilar daryolardan o'z hayotlarini xatarga qo'yib kechar edilar. O'rmonlardan katta so'qmoqlar ochilguniga qadar yog'och daryodan olib kelinar edi. Hatto hozirda ham Echer bag'ridagi ba'zi qishloqlarga yetib borish juda qiyin.
Echir tog'ida inson qo'li tegmagan o'rmonlar hududning asilligi va qadimiyligidan so'zlaydi. Ushbu qalin o'rmon yiqilgan daraxtlari yuzasi yosin bilan qoplangan. Bunday yuzalar minglab mikroorganizmlar uchun qulay sharoit yaratib beradi. Yosin, pupanakot va zamburug'lar bilan qoplangan o'lik daraxt shu bilan birga mayda sut emizuvchilar va hasharotlarning muqim makonlari bo'lib xizmat qiladi. Zamburug'lar esa unsiz olamning hayratomuz mo'jizasidir. Yovvoyi olamni mujassam etgan qadimiy o'rmon qonun tomonidan himoya ostiga olingan. 3,5 ming gektar keluvchi yovvoyi hududga insonlar kiritilmaydi. Bu olam hamon o'z bokiraligi va qadimiyligini asl holicha saqlab qolgan. Hududning himoya ostiga olinganligi bu yerlarda ko'plab jonivor turlarining ko'payishiga zamin yaratdi. Bir necha 10 yillar muqaddam ushbu noyob yirtqich qush Avstriya zaminidan yo'q bo'lib ketayotgan edi. Ural punk qushi. Hozirda ushbu qush Echir o'rmonlarida makon qilyapti. Bir necha yillardan buyon jonivorlarning markazlarida ko'paytirilgan punk qushlar o'rmonga qo'yib yuborildi. Ular yovvoyi makonda ko'payishga muvaffaq bo'ldi. Tuxumdan chiqqan punk qush polapollari uchishga tayyor bo'lguniga qadar inda 4-5 hafta ota-onasi qaramog'ida bo'ladi. Ota-onasi polaponidan ko'zini uzmaydi. Birinchi marta qanot qoqish polapon uchun ham, ota-onasi uchun ham birdek mas'uliyatli damdir. Keyingi 2 oy ham polapon to'liq ota-onasiga bog'langan holda hayot kechiradi. Mukammal va sokin sharoitga ega hudud tufayli Ural pun qushining bu yerlarda qaror topib ketish ehtimoli yuqoridir. Echir bag'ridagi o'rmonlar o'zida ko'plab sir-sinoatlarni yashirgan. O'rmon yer usti olami bilan bir qatorda yer osti olamiga ham ega. Ellik metr chuqurlikka ega vertikal g'or qorong'ulik dunyosidir. Ammo kunning ma'lum bir paytida quyoshning zarrin nurlari bir necha daqiqaga zulmat og'ushidagi g'or ichiga yorug'lik taqdim etadi. Quyosh o'tgach, g'or yana zulmat iskanjasida qoladi. Bunday holat yilning har kuni takrorlanadi. Yoz mavsumining qoq o'rtasi. Birinchi hafta davomida Echir cho'qqisi muzlardan xoli bo'ladi. Aynan shu damda tabiat o'zining yumshoq tarafini namoyish etadi. Tog' yon bag'rilarida shamvo tog' echkilari o'tlaydi. Iyul oyidanoq uloqchilar onasi bilan o'tlab yurishga yetarlicha kuchga to'lib oladi. Ko'z oldingizda onalar va bolalardan iborat bolalar bog'chasi namoyon bo'ladi.
Hattoki ko'plab jonivorlar uyushgan joyda ham sokinlik hukm suradi. Jonivorlar ma'lum signallar va tovushlar yordamida o'z hududini belgilab olgan. Echkilarga esa o'z hududi yelkasi atrofidan aylanib qarashgacha bo'lgan oraliq bo'lsa bas. Uloqchalar esa birlashib olib, toshloq yerlarda qanday harakatlanish kerakligini mashq qilib ko'ryapti. Ular baland tog'larda va cho'qqilarda kechuvchi hayotga tayyorgarlik ko'rmoqda. Yozning issiq kunlari boshqa to'dalarni ham chorlaydi. Mahalliy jonivorlar esa mehmonlar tashrifini ko'p ham yoqlayvermaydi. Ular odamlardan iloji boricha uzoqroqqa joylashib oladi. Alp tog'ining birinchi cho'qqilaridan hisoblangan Echer alpinistlar va sayohatchilar uchun diqqatga sazovor joylardan biridir. Quyoshli dam olish kunlari yuzlab odamlar Echer tog'i va yon atrofdagi go'zalligidan bahramand bo'lish uchun tashrif buyuradilar. Avstriya qolaversa dunyoning turli chekkalaridan kelgan sayohatchilar Echer cho'qqisi maydonida ajib sokinlik va go'zallik uyg'unligida bahra oladilar. Echer tog'i atrofining ba'zi yerlari o'rmonlardan xoli yalanglikka aylangan. Tog' yaylovlari va o'tloqlari bir necha asrlar ilgari kesib tashlangan o'rmonlarning hozirgi ko'rinishidir. Ammo bu yerlarda chorvachilik bilan shug'ullanish tarixda qoldi. Hozirda faqatgina sanoqli yaylovlarda chorvachilik bilan shug'ullanishga ruxsat berilgan. Toshloq adirlar va yaylovlar osha cho'ponlar ham chorvalarini u yaylovdan bu yaylovga haydab o'tadilar. Chorva mollari esa o'z egasi ortidan qolmaydi. Chunki ular cho'pon tayyorlab beradigan minerallar va vitaminlarga boy mazali oziqani juda yaxshi ko'radi. Birgina cho'pon turli fermalardan kelgan bir necha yuz bosh qora molga qarashi mumkin. Oziqa berish bahonasida cho'pon har bir qoramol qulog'idagi belgini tekshirib ham oladi. Bu bilan hech biri ortda qolib ketmaganligiga ishonch hosil qiladi. Yoz oyi qisqa muddatda o'tib ketadi. Ko'llar aynan yoz pallasida yashnaydi. Ko'llar tog'dan oqib keluvchi muzdek jilg'alar suvdan to'yinadi. Faqatgina ko'l yuzasi oftob nurlari ostida ozgina isigandek bo'ladi. Echer ko'llari suv jonivorlar uchun jannat monand go'shadir. Ko'llarda ko'plab turli baliqlar hayot kechiradi. Katta ko'lni suv bilan ta'minlovchi azim daryo har yili g'aroyib tomoshaning guvohi bo'ladi.
kislorod bilan to'yingan suv hamda shag'aldan tarkib topgan daryo tubi g'aroyib baliq turining ko'payishi uchun mukammal sharoit yaratib beradi. Minnovlar, chuchuk suv mayda tanga baliqlari bu yerga ko'payish uchun ko'ldan suzib keladi. Yevropaning boshqa hududlarida minnovlarning kamayib ketayotganiga guvoh bo'lish mumkin. Ammo bu yerda daryo yuqorisiga suzib borayotgan tanga baliqlarda bunday holatni kuzatmaysiz. Daryodan yuqorilab borayotgan baliqlar bir-birining harakatiga ta'sir etib, suzishni tezlashtiradi. To'g'ri yo'nalish bo'yicha borish uchun katta to'da bo'lib harakatlanish muhim ahamiyatga ega. Bir necha soatdan so'ng urg'ochi baliqlar uvildiriq tashlashga tayyor bo'ladi. Ular uvildiriqni daryoning sayoz, shag'ali tubiga qo'yadi. Erkak baliqlar esa uvildiriqlarni urug'lantiradi. Barcha baliqlar o'z ishini bajarib bo'lgandan so'ng yana ko'lga qaytadi. Avgustning so'nggi kunlari Tongning Xarir tumani yoz oxirlab borayotganidan darak bermoqda. Bu paytgacha yosh urg'ochi Qunduz o'z hududining har bir qarichini sinchiklab o'rganib chiqadi. U ko'lda o'z juftini ham uchratishga muvaffaq bo'ldi. Avvaliga bir-biriga shunchaki qiziqishdan boshlangan munosabatlar bora-bora mustahkamlanib, birgalikda hayot kechirish uchun zamin yaratdi. Yoz oxiriga borib o'rmonda hayot uchqunlari sustlashgandek ko'rinadi, ammo bu aldamchi taassurot. Har doim qaysidir burchakdan o'tkir ko'zlar nimanidir ko'zlab turadi. Lochin, o'rmonlarning mukammal yirtqichi. Uning o'tkir nigohi sust harakatni ham ko'zdan qochirmaydi. O'rmon esa o'z yirtqichlarini doim yemish bilan ta'minlab turadi. O'lja doim tayyor, ammo uni ovlash mohirlik talab etadi. Bu jang yirtqich va o'lja qobiliyatlarining ham jangidir. Birining qobiliyati tezlik bo'lsa, ikkinchisiniki sezgirlik. Kuz o'rmonni o'z tarovatini yoyib, o'zgacha manzara kasb etmoqda. Yoz qalin o'rmonga soyalar solgan bo'lsa, kuz uning poyiga quyosh nurlarini yetib borishiga zamin yaratadi. Quyuq tuman ayozning birinchi nafasini olib keladi. Bu sokinlikni hech qanday tovush buza olmaydi. Tabiatda asta-sekin sokinlik hukmronlik qila boshlaydi. Yovvoyi olam o'z tog'i ortiga yashirinyapti. Qoyalar birinchilardan bo'lib ayoz qudratiga qalqon bo'ladi. Bu mavsumda shamua tog' echkilarining juftlashish pallasi boshlanadi. Takalar o'z hududini himoya qilish va juftiga ega bo'lish maqsadida juda tajovuzkor bo'lib qoladi.
Qalin qor tog' echkilarini tobora pastlab borishga majbur qiladi. Bardoshli shamollar uchun bu palla mashaqqatli kechadi. Kanyonlar bo'ylab pastga borar ekansiz, bu yerlarda qish ayozi yuzini zabtiga olmaganiga guvoh bo'lasiz. Ammo bu yerda boshqa xatar bor. Kunda bir necha marotaba sodir bo'ladigan qor ko'chkilari daralarni eng xavfli hududlardan biriga aylantiradi. Ko'plab jonivorlar uning qurboniga aylanadi. Takalar asosan hudud talashadi. Urg'ochlar uchun kurash esa boshqa masala. Echer tog'i atrofi mo'jizaviy, hamda ertaknamo olam manzara kasb etishda qish mavsumining hissasi katta. Soy bo'yidagi qor bosgan toshlar g'aroyib ko'rinishda aks etadi. Qor simfoniyasi sadosi ostida faqat birgina tovushni ilg'ab qolishingiz mumkin. U ham bo'lsa suv chumchuqning xonishidir. Uni qor bezovta qilmaydi. Faqatgina daryo muzlab qolmasa bo'lgani. Tog'dan oqib keluvchi daryo hech qachon muzlab qolmaydi, chunki u yer osti suvlari bilan ham to'yinadi. Oziqa serob bo'lmaganligi sababli suv chumchuq uchun qish mavsumi mashaqqatli kechadi. Qor ustidagi panja izlari o'rmonning sirli ovchisi ovga chiqqandan dalolat beradi. Silovsin. Bu erkak Silovsin. U Alp tog'ining sharqiy qismidan kelgan. Ayni damda o'ziga juft izlayapti, ammo qarshidan o'lja chiqib qoldi. Qordagi echkilar Silovsinning ishtahasini ochib yuborgan ko'rinadi. Erkak Silovsinlar ulkan masofalarni yolg'iz o'zi bosib kelishi mumkin. Birgina erkak silovsin 400 kvadrat metr maydonga egalik qiladi. Bu esa ushbu jonivorning oddiy xususiyatlaridan biridir. Erkak silovsin o'z hududida bir nechta urg'ochlari bilan yashaydi. U urg'ochlar qoldirgan belgilardan qay biri yangi avlod qoldirishga tayyor ekanligini aniqlab oladi. Qish mavsumining avj pallasida Echer cho'qqisining yolg'iz o'zi mag'rur qad rostlab turadi. Ammo shunda ham bu yerda hayot qaynaydi. Tundra kakligi. Ushbu noyob qushlar silovsinlar kabi kamayib ketayotgan jonivorlar sirasiga kiradi.
Markaziy Alp tog'lari hududidan shu yerlargacha kelib o'rnashgan kakliklar ayni qish pallasida o'zini juda qulay sezadi. Oppoq qor bilan qoplangan hudud ular uchun mukammal sharoit yaratadi. Chunki oppoq kakliklar bu yerda ko'zga tashlanmaydi. Ular bu yerga har yili uchib keladi. Alp tog'lari kakliklari qorli hududlarni izlab joydan joyga ko'chib yuraveradi. Tundra kakliklari niqoblanish bo'yicha ustasi farangdir. Ular yil fasllariga moslashib, o'z ko'rinishini o'zgartira oladi. Shu sababli har qanday hududlarga bemalol moslashib keta oladi. Qushning patlari ba'zan kunga qarab ham o'zgarib turadi. Echer tog'iga yana bahor quyoshi iliq taftini socha boshlayapti. Tabiatning yana bir hayot bosqichi o'z maromini boshladi. Erigan qor va muz suvlari o'simliklar va jonivorlarga yangi sarhadlarni ochgan holda qoyalarni yuvib tushyapti. Qunduzlar, suv chumchuqlar va minovlar daryo suvini yana hayot bilan to'ldiradi. Qadimiy o'rmon soati yana bir davra yurishni boshladi. Bu soat ming yillardan buyon to'xtamay ishlayapti. Bu soat mo'jizaviy sir-sinoatlarga boy qadim olamni o'zaro uyg'unlikda harakatga keltiryapti. Mahobatli tog' cho'qqisi o'zining sirli olamini himoya qilishda davom etmoqda. Mo'jizaviy olamning bir bo'lagi bo'lgan bu tog'lar va undagi turfa hayot shakli yana asrlar osha umr guzarolik qiladi. Film Dunyo bo'ylab telekanalida o'zbek tiliga o'girildi.